bolangizni so'kmangiz. Duo qiling bolani. It eshak deb so'kishga hayo qiling bolani. Rasululloh dedilar, yuzlaridan yog'ib nur. Bolalar bu jannatning gulu rayhonlaridir. To'g'ri, ba'zi gulu rayhonlar ham kuydirar. Sho'xligi ortib ketsa, joningizdan to'ydirar. Bobom derdi, bolani so'kish asli emas ep. Jahlingiz chiqsa ayting, nodon yoki xumpar deb. Boy bo'lgur, ko'paygur deng, aslo demang o'l la'nat. Shuni bilib qo'yingki, so'kinish ham bir san'at. Ixlos bilan qilingan har niyating ushalar, har gapga ko'kda amin deb turar farishtalar.